3 biz mana million jamoasining orqasidan tushganmiz. Mana Davron Kabulov tavogan. Точно Davron Kabulov kelyapti. Ana как mafiya. Qo'lga tarib ketdik. Muomin aka. Million. Addishi. Tochina mana bunda qizlar borda. Mo'min aka, o'litdi hayot ekani mashinasida. Tochina Davron aka, tochina Davron aka. Hozir uxlab o'rishni ko'rasizlar. Hayot aka bitta gaz bering.